Deysan, man Toshkent avtovokzalidan deyman. Короче, assalomu alaykum, Toshkent avtovokzalidan bo'ladi-da. Tushunasam? Короче, gapirayotgan gapingni man xalat berib turaveraman-da. Ha deysan-da, yana дальше davom etaverasan. Chunki anavi demaymanda, assalomu alaykum kerak emas. Nima? Faqat bir xil deyapti shuni. Nima? Nima qilmoqchisiz? Avtobus ketib qoldi. Bizda shunday ishlar ham bo'lib turadi, demoqchiman. Yo'q-e? Bos, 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 bos. Toshkentdan Astana yo'nalishi bo'yicha ko'rishingiz mumkin yo'lovchilarimiz. Nima? Toshkent avtovokzali. Yo'lovchilarimizda hozir posadka jarayoni bo'lib o'tyapti. Yaqinroqdan kuzatishimiz mumkin. Toshkent avtovokzalidan. Seryozni? Toshkent avtovokzalidan mana ketyapti. Nima qilyaptilar? Gapingiz eshitiladi, javob. Bizada mana yuk saqlash bo'limlari ham. Savol javob qilish kerak. Qani kim ko'proq savol javob qilishi qani? Sizdan birinchi. O'zi? Da, sizdan.